بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد الله تعالى بأداة شكرلار بولسن كم بزنا يرتمزدا ديني وملي قدريتلارمز كندن كنجر واجلاني بارمخدا منا بزلار ياشتغمزدا تلبي علم قلب يرغن وقتلارمزدا 20 أسر يدي هل بو استقلالدان aldingi davr Arabistondan radiolar orqali, qisqa to'lqinlar orqali mashhur qorilarni, qiroatlarini eshitganimizda orzu qilardik, havas qilardik. Abdul Bosit, Abdul Samad, Mahmud Halil Husari, Muhammad Siddiq al-Minshaviyga o'xshagan dunyo bo'yicha juda ham mashhur bo'lgan qorilarni eshitib biz bir tomondan orzu qilardik, ikkinchi tomondan armon qilardikki, nima uchun bizning yurtlarimizdan mana shunaqa qorilar chiqmaydi? Chunki u zamonni sharoiti buni ko'tarmas edi. Alhamdulillah, mana mustaqillik yillarida shunday qorilar ko'paydiki, bizning yurtimizda ham bizning avlodlarimizdan, bizning musulmonlarimiz farzandlaridan xuddi mana shu arab qorilari, Arabistonning mashhur qorilarini barobarida o'qib, xalqaro Qur'on musobaqalarida qatnashib keladigan qorilarimiz paydo bo'ldi. Mana bugun qorilar musobaqasini respublika 27-chi bosqichi o'tkazilyapti. Bu Hoji Alambardor masjidida. Qarang endi, shunday xursandlik bilan bir shodiyona, bayramona bir kayfiyatda o'tyaptiki, xalqimiz, butun aholimizni ko'p qatlamlari eshitganlar kelib mana shu masjidda quloq solib o'tirishibdi. Ko'zlarida xursandlik yoshlari, shodiyona bir kayfiyatda mana quloq solib o'tiribdilar. Islom bilim yurtlari, oliy mahatlar, ayollarimizning madrasalaridan vakillar kelib, mana hozir Qur'onni boshdan oyoq yodlagan murattab qorilarimiz, qoriya qizlarimiz mana ishtirok etyaptilar. Juda ham bir ajoyib ko'tarinki ruhda o'tmoqda bu musobaqa. Mana muftiy hazratlari yana e'lon qildilarki, keyingi yillarda bundan ham go'zal bo'ladi. Yana boshqa joylarda, boshqa yangi qurilayotgan jami masjidlarda o'tkazamiz. Nimaiki orzumiz bo'lsa, mana shu yo'lda inshaalloh ro'yobga chiqaramiz deb ajoyib bashoratlarni aytib ketdilar. Shuning uchun men yana yoshlarimizga, farzandlarimizga shuni nima qilardimki, tavsiya qilardimki, bu Qur'oni Karim Allohning kalomi. Bunga muhabbat qilish kerak. Buni qo'ldan kelgancha o'rganish kerak. Kechasi kunduzi tilovatlar bilan mashg'ul bo'lish kerak. Oralarimizdan yana mana shunday bir yetuk qori qoriyalar chiqishini inshaalloh Alloh taolo bizlarga nasib etadi. Shuning uchun bugungi bu yerda o'tkazilayotgan musobaqadan hammamiz juda katta taassurot olyapmiz va mana shunday tadbirlar, mana shunga o'xshagan tadbirlar inshaalloh kelajakda ham davom etishini Alloh taolodan so'rab qolamiz.